Mana to'ylar uchun gilamlarni eng zo'rlari Sag degan firmaniki. Gilamlar narxlari bilan tanishamiz. Assalomu alaykum ahli YouTube. Bugun sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun sizlarga Sag degan firma bor ekan, shu gilam chiqaradigan. Ana shuni gilamlari narxlari bilan, keyin qanaqa turlari bor, hammasi bilan tanishtiraman. Misol to'ylar uchun va o'zingiz uyingiz uchun mehmonlar olishingiz mumkin. Zo'r gilamlarga manga. Roparadagilar mana shu yerdan boshlab, mana shu yerdan boshlab bag'a bu tomoni 85 ming so'm kvadrati. Mana shu pol nima shu eni 3.5 bularni hammasini, eni balat mana bir xilda 3.5 metr eni. 1 kvadrati 85 ming so'mdan. Bu o'zimizni O'zbekistonniki. Sak firma O'zbekiston o'zimizniki. Mana bu yerda mashinadan boshlab Turkiyaniki ekan bu. Mana shu 5 tasi 5 xil 150 ming so'mdan kvadrati. Bular endi 3 metr, 3 qirq, nechak pastroq ekanlar qolganlardan. Bemalol zakaz berishlaring mumkin. Video tagida nomerlari bor. Mana har xil gullar va bular ham 85 ming so'mdan kvadrati. Endi 3 metr. Mana bu eni 2 metrli Turkiyadan kelgan mana shu ropara deydilar. Bularni 1 kvadrati 150 ming so'mda. Mana mana shu yerda. Mana bo'yi pastroq o'zi ko'rinib turibdi. Mana shu yerdan boshlab bu tomon. Mana to'ylarga bemalol kelib, ko'rib, xolasalar telefonda zakaz beraverasizlar. Telegramlari bor nomerlarini. Mana bu tomonda jinar orzoroqiga 1 kvadratni 40 ming so'mdan ekan tashqarilarda olyapman o'zi. Har xili bor, luboy xili, qanaqasidan tilaying, sag gilamlarini hammasidan bor ekan. Mana bu tomon ham 40 ming so'mdan 1 kvadrati. Mana 40 ming so'mli o'pdim. Chiroyli qilib yechadi, kelishtirib. 40 ming so'mdan kvadrati. Osi chiroyli gulliklari bor ekan. Mana to'ylar uchun bemalol maxsuslar uchun zakaz qilaverasizlar. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib, mani qo'llab-quvvatlanglar. Juda ham xursand bo'laman. Kommentariyaga keyingi video qanaqa bo'lishini yozib yuborsalaring, men sizlarga harakat qilib, shunaqa video chiqarishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, yana bundan ham qiziqarli videolar ko'rishguncha.